Assalomu alaykum YouTube obunachilari. Navbatdagi yashigimiz mana bitdi. Bu yashiklarimiz 20 romkalik yashiklar. 10 tadan 20 ta romka tushadi. Sifatlari a'lo darajada bitgan. Ko'rishlar mumkin, mana litoklari, qopqoq qismi 8,5 sm. Aynan atrofi ikkilik taxtadan bo'lgan. Tepa qismiga 1.6, 1.7lik taxta qoqilgan. Tagida folgasi bor. Xudo xohlasa oshiq-moshiq trosa qo'yilyapti. 200 ta yashigimiz bitdi. Qashqadaryo Kitob shahriga. Kimga shunaqa sifatli, ishonchli yashiklar kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Manzil Farg'ona viloyati Bag'dod tumani. Telefonimiz raqami 91 056 04 21. Bular taxtasi 207lik taxtadan bo'lgan. Ko'rsatishi 207. Poli 202. Bu tarafda paket yashiklarimiz bityapti. 4 dan 8 romka tushadi. 20 romkalik yashiklarimiz narxi 380 ming so'm. Bu tarafda 15 romkalik yashiklarimiz. Mana ko'rishlar mumkin, 15 romka yashik. Bularning ham sifati juda tanob chiqqan hammasi. Tepada 16 romkalik yashiklarimiz. 4 romkaga cho'ntak ochib qo'yilgan hammasiga. 16 romka. Bularga 16 ramka tushadi. 16 ramkalik yashiklarimiz 350 ming so'm. 15 ramka yashiklarimiz 340 ming so'm. 14 ramkalik yashiklarimiz 320 ming so'm. Bularning ham taxtalari xuddi shunday bo'lgan. Ichlarini ochib ko'rishimiz mumkin. Taxtamizni qolishi 207. Pardozdan keyin polimiz 202. Bekitib qo'ying. Ishlarimiz yoqqan bo'lsa YouTube kanalimizga obuna bo'lib qo'yamiz. Har xil turdagi yashiklarga zakaz olamiz. Bularda hammasini qopqog'ini tagida folgalari bor.